gapini qilmang onani ona aytgan ishlarni qilmang pul ham bermang ona sizdan kechadimi endi hayotda qizini qo'yi yuboringchi o'sha aqlli qaynonangizni qizini qo'yib yuboringchi eng birinchi bo'lib qarg'aydigan osha bo'ladi onangizni ming marta xafa qilib bir marta oyijon desangiz bolaga jonim deydi onangizdan bekitib yedirib bolalaringizga xotinlarizga olib kelib berib yedirganizda o'sha sizni topganlarigizni yeganlar esiga kelmay qolgan paytda onangiz bolam kelma yotibdi deb